Assalomu alaykum, aziz obunachilar, kanalimga xush kelibsiz. Har doimgidek ishlarni chiqarishda davom etamiz. Birinchi ishimiz JCB traktorda bo'ladi. Bu Sankt Peterburgda joylashgan, oylik soati 700 rubldan, oyiga bemalol 150 ming rubldan 180 ming rublgacha aylantirasiz. Ish официальный, oyliklar o'z vaqtida beriladi, трудовой договор ham qilib beriladi. Kerak bo'layotgan dokument birinchi navbatda российский права ngiz, patent Sankt Peterburgga bo'lishi kerak va minimum bir yillik опыт ingiz bo'lishi kerak. Ikkinchi ishimiz ham JCB traktorda bo'ladi. Bu ish Moskvada joylashgan, oylik soati 650 rubldan, oyiga bemalol 150 ming rubldan 170 ming rublgacha aylantirasiz. Yashash joylar tekin, ish официальный, oyliklar o'z vaqtida beriladi, трудовой договор ham qilib beriladi. Kerak bo'layotgan dokument birinchi navbatda российский права ngiz, patent Moskvaniki bo'lishi kerak va minimum bir yillik опыт ingiz bo'lishi kerak. Ish beruvchilar nomerini har doimgidek kommentariya va описание ga yozib qoldiraman. Bemalol nomerlariga borib ishni boshlashingiz mumkin. Keyin bilasiz, права xizmatini yo'lga qo'yganman. Срочно 7-iyulga ekzamenga joy bor, faqat shoshilamiz, joylar soni cheklangan. Yaxshi yangilik, aksiyamiz iyul oyi ham davom etadi, ya'ni agar siz to'rtta kategoriya oshtirsangiz, sizga bepul отметка qo'shib beriladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, bepul beshinchi razryadga сразу ko'tarib beriladi va uchinchisi, bepul обед, ya'ni biz o'zimiz sizlarni mehmonkor qilamiz. Agar sizga spetstexnika va traktorlarga российский права kerak bo'lsa, har doimgidek pastga WhatsApp nomerimni yozib qoldiraman. Iltimos, faqat WhatsAppdan bog'laning, shaxsan o'zim javob beraman. 24:7 ishlaydi. Права ekzamenlariga 100% yordam qilamiz va права bazasiga 100% kafolat beramiz. Pastki kommentariya va описание ga har doimgidek Telegram gruppam turadi. Iltimos, shunga Telegram gruppamga obuna bo'ling. Eng kerakli ma'lumotlarni doimo Telegram gruppamga joylab boraman. Agar kanalimga yangi bo'lsangiz, подписка va bittagina layk bosib qo'yishni unutmang. Kelgusi sonda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.